keling azizlar, men sizlarga yana bir hadis qudsiyni aytib beraman. Eshitib vujudingiz titrab ketadi, qalbingiz yumshab, ko'zingizga yosh keladi bu hadisni eshitsangiz. Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilar: Alloh taolo biron kun arafa kunichalik kun bandani do'zaxdan ozod etmaydi. Eng ko'p do'zaxdan ozod etadigan kun arafa kun. U zot Alloh taolo rahmati bilan bandalariga yaqinlashib, so'ng do'zaxdan ozod qilgan bandalari bilan farishtalar oldida faxrlanar ekansiz. Bugun siz bilan bizni Alloh taolo farishtalarga faxr qilib ko'rsatyapti. Changi g'uborlarga botib, yelkalariga ihrom bog'lab, labbaykani aytib, yig'lab kelgan bu bandalari bilan Robbimiz faxr qilar ekan. So'ngra Alloh aytar ekan: "Ma arada haulai?" Bular nima xohlayaptilar? Mana shu Arafat tog'ida turib, yig'lab turganlar, yelkasiga ihrom tashiganlar, charchagan, g'uborliklar nima xohlayapti? Jannatni xohlayapti. Allohning roziligini xohlayapti. Alloh taolo aytarkanki, Imom Rozin rivoyat qilib qo'shimcha mana shu hadisga aytadilarki: "Ey farishtalarim, sizlar guvoh bo'ling. Men ularni mag'firat qildim", der ekan. Alloh taolo bugun Arafat tog'ida jamlanib, Allohga istig'for aytib, tavba qilib turganlarni farishtalarning guvohligida gunohimizdan kechirar ekan.